Masalan, hozir xabarlarimiz bor, tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha judayam ko'p imkoniyatlar yaratilyapti. Yurtboshimiz tomonidan shu tadbirkorliklarni nimasi, tadbirkorlik rivojlantirib, tadbirkorlik nima qilsa, bu davlatimizga ham foydasi bo'ladi. Misol, soliq to'laydi, kimdir ishga oladi, ishchilar bo'yicha. Mana, yuridik mijozlarimiz bo'yicha bizlarga uch xil, to'rt xil nimalar, produktlarimiz keldi. Mana, yengil start degani bor. Mana, yangidan shunday tadbirkorlik boshlasa, shunday kelib, yangi kelib, ЧП mi, xususiy korxonani, МЧ shunday ochib boshlasangiz, 300 milliongacha beramiz, 300 million so'mgacha. Nima qilsak bo'ladi biza? Siz qilmoqchi bo'lsangiz, nima o'zingizni g'oyangiz bor tadbirkorlik qilishingiz uchun? Qanaqa? Magazin ochmoqchimisiz? Magazin, savdomi Qurilish yo savdoga, masalan, nima ochmoqchi, nima ochmoqchi? Konserva magazinmi, qurilish mollarimi, oziq ovqat magazinmi, farqi yo'q. Qanaqa shu tadbirkorlik faoliyatini boshlayman deb bo'lsangiz, ЯТТ ochasizmi, yuridik korxona ochasizmi, МЧЖ ochasizmi, shularga 25 foizdan uskuna bilan jihozlash uchun 3 yilga, aylanma mablag' to'ldirish uchun, mana, tovar olib kelish uchun 18 oyga berilyapti. Qancha biza mana qo'yishimiz kerak? Hech narsa qo'yilmaydi Hech nima birdan. qo'yilmaydi sizdan, faqat Boshdan shu 300 million siz bera olasiz. Shunday boshlaydi. 300 milliongacha. Bo'lmaymi uni? Mana, 24 foizdan bor imkoniyat deymiz, imkoniyat. U 24%, mana, avtokreditlar 24mi? Ha, yo'q aka, man eshiting oxirigacha, keyin savol beraverasiz. Ha, 24 foizdan Rashimiz imkoniyat kerak. deganimiz bor. Bu imkoniyat degan produktimiz 6 oydan kam bo'lmagan bo'lishi kerak, faoliyatini boshlaganiga, оборот qilib yurgan bo'lishi kerak. 50 milliongacha sug'urta polislik bilan 300 milliongacha залог asosida beriladi. Залог asosida Bitta beriladi. savol. Ha, залог asosida beriladi, bu bor. Hozirgi kunda, kecha kunduzda produktimiz bor. Mana, oliy ta'limni, mana, u farzandlarimiz o'qiyapti, oliy ta'lim tugatib, 2025-yilda tugatib kelayotganlarga 18 foizdan ishlab chiqarish qiladimi, savdo faoliyatini boshlaydimi, jihozlaydimi, 18 foizdan 7 yilgacha kredit ajratilyapti. Aylanma mablag' to'ldirish uchun 3 yilgacha, uskuna, ishlab chiqarish, bu nimalar olib kelish uchun 7 yilgacha berilyapti. Bu 18 foizdan berilyapti. Shu yil, 2025-yil bitiruvchilar uchun bu. Bu ham bir 24 kirmaydi unga. Yo'q, 24 25-yilda tugadi. Shu uchun aytyapman, mana shu yil tugadigan, oliy ta'limda tugatib keladiganlarga bu. Tushunarli. Oliy ta'limda tugatib keladigan 10 milliongacha ham bor bu produktimiz, 10 million so'mgacha, u 21 foizdan. Mana, institut, kollejlarni tugatib tugadiganlarga, ularga endi mana o'zi biznesga qadamda, u ham kelajakka qadam degan nimamiz bor, u ham 10 million so'mgacha berilyapti, 21 foizdan, 18 oyga. Buni kattaroq tadbirkorlik qilish uchun 1 milliardgacha, boyagi bitirib keluvchilarga berilyapti, u 1 milliardgacha beriladi. 18 foizdan u ham. 18 foizdan berilyapti. Endi bering savol, nima savol? Man уже aytib bo'ldim-ku. Man tushundim sizga, biza chiqib anavi. Shu xulosa chiqdi, shunday ekan. Man aytgan narsam oldin aytdim. Yengil stavkangiz qancha foiz? Yengil start degan. Yengil stavka. Yengil start hech nima qo'ymay, tadbirkorlik endi boshlaganingizda 1 yil oldin, 1 yildan oshmagan bo'lishi kerak faoliyatingiz. Nol, shunaqa hozir bugundan Noldan, boshlasangiz, ha? ha, 300 milliongacha залог asosida beriladi. Zafar aka, mana bu